Salam dostlar, sizler bilan Kino Battle kanal albini Sardor ve siz Kino Battle kanaldasız. Mana kunlar soğuk, kış ham kelib, bugün yangi yilni ham kutib olamiz. Shunday ekan barchada kayfiyat a'lo deb o'ylayman. Bu yıl yani 2022 yıl ham ko'plab ajoyib seriallarga boy bo'ldi. Ayniqsa Marvel muxlislari xursand bo'lishda eng muhimi 2022 yil bizni zeriktirib qo'ymadi. Ayniqsa noyabr oyida chiqqan Wednesday seriali eng mashhurlardan biri bo'ldi. Bugun 2022 yilda chiqqan eng yaxshi seriallarni ko'rib chiqamiz va eng yaxshi omadli serialni aniqlaymiz. Shunday ekan kanalga obuna bo'lib videoga bitta like bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Qani unda yoningizga kofemi, choymi oling. Boshlaymiz. Bilaman, orangizda Marvel muxlislari juda ko'p. 2022 yilda Marvel Studios tomonidan ko'plab seriallar chiqarildi, ammo ularning hammasini ham zo'r deb bo'lmaydi. Men esa hozir 2022 yilda Marvel taqdim etgan seriallarni ko'rsatib o'taman. Ular Oy Ritsiri, Miss Marvel, I'm Groot va Ayol Hulk seriallari. Menimcha ularning orasida eng yaxshisi, men shaxsiy filmim bu Oy Ritsiri. Bu haqiqiy erkaklar filmi bo'lgan va kattalar va barcha uchun mos kelgan. Miss Marvel seriali esa asosan maktab va kollej yoshidagi bolalar uchun mos keladi. I'm Groot seriali esa yosh bolalar uchun bo'lsa, Ayol Hulk seriali 18 plus sahnalarga qiziqadiganlar uchun albatta bu hazil. Serial juda zerikarli va Ayol Hulk fohishalarga o'xshab qolgan. Qisqasi, Marvelning bu yilgi seriallari o'tgan yilchalik yaxshi bo'lmadi. Endi jahon seriallariga o'tamiz. Ishonavering, Marvel ularning changi ostida qolib ketadi. Masalan, Yuruvchi murdalar seriali. Serial rostdan ham juda ajoyib chiqqan, qiziqarli serial bo'lgan. Yuruvchi murdalar seriali 2010 yilda boshlangan va 2022 yilda o'z nihoyasiga yetdi. Serial umumiy 11 ta sezon va 177 ta qismdan iborat. Serial zombilar va omon qolgan odamlar haqida bo'ladi. Aynan siz ujas filmlarga qiziqsangiz, sizlarga Koreya ijodkorlari ishlagan Biz barchamiz o'likmiz serialini tavsiya qilaman. Serial shunchaki super. Aktyorlar mahorati, undagi emotsiyalar barchani bee'tibor qoldirmaydi. Ha, serialda qonli sahnalar juda ko'p, ammo bu serialni barcha ko'radi va top seriallar qatoriga qo'shildi. Va yana bitta Koreya seriali, Qog'oz bino seriali. Serial jami 12 ta qismdan iborat, eslatib o'taman. Bu seriallar Netflix portaliga tegishli. Endi AQSh seriallariga o'tsak, AQShga tegishli yana bitta ajoyib serial Ajdar uyi seriali. Bu ham juda qiziqarli serial va 10 ta qismdan iborat. Biz yoshligimizdan ko'rib kelgan Uzuklar hukmdori filmlarining o'tmish haqida so'zlab beruvchi Uzuklar hukmdori yoxud Kuch uzuklari seriali. Bu yerda siz bilgan barcha qahramonlarning o'tmishlari qanday bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Bu serial jami 8 ta qismdan iborat va haqiqatan ham ko'rishga arziydi. Va nihoyat bu dekabr oyini yorvorgan YouTube'da dans qo'shig'i bilan va raqsi bilan mashhur bo'lgan Jenna Ortega ijro qilgan Wednesday seriali. Serial shunchaki super bo'lgan. Asosiy qahramon Wednesday Adams bo'lib, u serialda asosiy qahramon bo'ladi. Serial g'ayratli kuchlar bilan to'ldirilgan detektiv hikoyadir. Serialning bosh qahramoni Wednesday Adams, ya'ni chorshanba Adams. Adams oilasi a'zolaridan biri va Gomez va Mortika Adamsning yagona qizi. Nevermore akademiyasining talabasiga aylanadi. U o'zining namoyon bo'lgan ruhiy qobiliyatlarini egallashga mahalliy Yerexo shahrini vahimaga solgan yirtqich hayvonning dahshatli qotilliklarini to'xtatishga va 32 yil oldin ota-onasi aralashib qolgan sirni hal qilishga harakat qiladi. Bularning barchasi uning yangi va juda murakkab ishlari mana shu serialda bo'ladi. Serialda Nevermore maktabida Wednesdayga o'xshagan bir qancha bolalar bor. Ular barchasi noyob qobiliyatlarga ega. Wednesdayning qobiliyati esa kelajakni ko'ra olish. U tekizgan har bitta odamni kelajakda sodir bo'ladigan hayotini ko'ra oladi. Serialda ota-onasi unga qarab turish uchun panjani ham cho'natishdi.
Eslatib o'taman, bu serial haqida bir necha yillar oldin film suratga olingan va serial haqida yana Adamslar oilasi haqida ko'plab kitoblar va multfilmlar ham chiqarilgan. Serial juda ham zo'r suratga olingan. Bu serialdan so'ng Jenna Ortega ham ancha mashhur bo'lib ketdi va Instagramdagi obunachilar soni 2 haftaning ichida naq 50 mingga ko'payib ketdi. Eslatib o'taman, yuqoridagi barcha seriallarni asl media saytidan topishingiz mumkin. Xo'sh, sizga 2022-yilgi qaysi serial yoqdi? Bu haqida albatta kommentariya yozib qoldiring. Mana bugungi video shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Agar o'z savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Yangi yilni yaxshi o'tkazing azizlar. Sizlar bilan Sardor bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.